Çingiz. Çingiz, Çingiz mah, mah, mah. Çingiz mah. Masut, mah. Masut. Mah Çingiz. Masut. Assalomu alaykum aziz akalar, ukalar, opalar, singillar. Bugun O'zbekiston vaqti bilan 22:00 da Toshkent xalqaro aeroportidan Belarusiya Minskga uchyapman. Zamirani oldiga, Zamira jonim, ya tibiy lublu. Ozgina qoldi do'stlar. Duoda bo'lib turinglar. Zamira bilan tez orada ko'rishaman. To'g'risini aytsam, o'ta ham hayajonlandim. O'ta ham ichimda nimalar borligini bilmayman, xullas. Juda ham hayajondaman. Og'ajonlar, mana shu videoga Zamirani atmetka qilib qo'yinglar. O'zbekiston vaqti bilan 22:00 da Toshkent xalqaro aeroportidan Minskga uchyapman. Duoda bo'linglar. Tez orada to'y. Chingizman, Chingizman. Ma, men sizni qo'yman. Men sizni qo'yman, kechingizga. Kelgusi videoda Zamira bilan bo'ladi, xudo xolisa, sog' bo'ling.